Bizni oilada agar o'qimasang, xuddi sen odam emasdeksan. Orkestrda 100 ta odam bor. Hammasidan ko'proq bilishim kerak. Yoshligimdan nima xohlashimni aniq bilaman. Men muzikant bo'laman. Vaqt bu pul, vaqt bu energiya, vaqt bu umuman hayotingiz. Biz miyani trenirovka qilmasak, rivojlanish bo'lmaydi, degradatsiya bo'ladi. Onam o'z aravangni o'zing tortgin deb aytganlar. Mani oyim har doim sen geniysan deb ishontirardilar. Esimda bor, 10 yosh bo'lganimda skverdagi Brodveyda skripka chalganman. Mani hech narsa sindira olmagan o'sha paytda. Bolangiz tug'ilgandan keyin siz va bolangizni qamab qo'yamiz deyishdi. Yevropaga kelganimda so'rashardi, qayerda o'qigansiz? Berlinda o'qiganmisiz yoki Venada? Men Toshkentda derdim. Oilaviy albom rasmlarda men yo'qman. Men bolam qanday o'sganini ko'rmaganman. Muammolarga yechim topaman. Bitta emas, ikkita, uchta. Odam har doim ilmga intilishi kerak. Men uchun farqi yo'q. Siz konsert zalida chalyapsizmi, ko'chadami? Faqat bitta sharti bor. Yaxshi chalishingiz kerak. Gollandiyada o'zimni doim yolg'iz his qilardim. Men Toshkentda tug'ilganman, lekin yoshligim O'rtasaroy degan qishloqda o'tgan. Men muzikantlar oilasida katta bo'lganman. Men Qarshi shahrida tug'ilganman, o'sha shaharda o'sib, katta bo'lganman. Maktabni, bolalar bog'chasini hamda universitetni ham Qarshida o'qib tugatganman. Oyim professional san'at bilan shug'ullanmaganlar, lekin o'zimizni milliy qo'shiqlarni ijro etganlar. Dadam esa klarnet bo'yicha professional o'qiganlar. Yana saksofon ham chalganlar. Oilamizda har doim musiqa atmosferasi bo'lardi. Shuning uchun kichkinaligimdanoq muzikant bo'lishimni aniq bilardim. Men 3-farzandman. Opam bilan akam xuddi meni ikkinchi ota-onamdek bo'lib o'stirishgan bolalikda. Chunki dadam bilan oyim uyda kam bo'lishgan. Dadam ham katta rahbarlik ishlarida ishlardilar. Uyda men shu akam bilan opamni qo'lida o'sganman. Dadam juda ham strogi, o'qishni yaxshi o'qigin deb har doim nasihat berganlar. Ota-onam ikkovi ham. Ular bizga juda ham живой пример bo'lishgan ikkalasi. Onam universitetda domla bo'lib ishlaganlar. Oyim mendan so'ragandilar, "Aziz, sen musiqachi bo'lmoqchimisan yoki baletda raqs tushmoqchimisan?" "Musiqachi bo'laman. Menga skripka juda yoqadi" deb javob berganman. Shundan so'ng 5 yoshimda onam meni Uspensky nomidagi musiqa maktabiga olib borganlar. Men har doim aytaman, meni 4 ta ota-onam bor. Opam va akam qandaydir menga bir shartlar qo'yardi har doim. Qara, sen mana shuni yaxshi qilsang, mana buni qilamiz. Buni yaxshi qilsang, shunday qilamiz. Mana shu tarzda qiziqtirib intiluvchan qilishgan meni. Uspenkada o'qiganimda hech qaysi o'qituvchi meni musiqachi bo'lishimga ishonmagan. Hattoki 2 marta attesenaga ham qo'yishgan. Menga o'qishni juda muhimligini ota-onam yoshligimdan miyamga quyib, hammalaring o'qiysizlar, shu 3 ta bolamiz bo'lsa, albatta universitetga kirib, odam bo'lasizlar. Keyin esa yaxshi ish topib, xohlagancha ishlang deyishgan. Shu bizga o'qish qandaydir yaxshi hayotga darvoza bo'lgan. Men uchun oyim haqiqiy qahramon. Chunki ular doim meni qo'llab-quvvatlaganlar. Meni oyim sen geniysan deb ishontirardilar. Dadam juda bosiq odamlar. Emotsiyalarini hech qachon ko'rsatmaydilar. Oyim bo'lsa dadamni teskarisi. Qanaqa emotsiya bo'lsa, darhol ko'rsatadilar. Bir marta ham dadam bilan qanaqadir konflikt bo'lmagan. Oyim bilan bo'lib turardi. Hozir ham bo'ladi. Chunki ular juda kuchli va emotsional odam. Men ozgina bosiqman, dadamga o'xshayman. Dadam hayotda meni asl qahramonim. Har doim dadamni ko'rganimda o'qib o'tirardilar. Uyda shunaqa atmosfera bo'lganda menga katta etalon bo'lgan. Dadam har doim aytgan, eng katta boylik bu ma'lumot, o'qish, bilim. Necha yil yashasang ham hayoting davomida o'qishing kerak.
bizani oilada agar o'qimasang xuddi san odam emassan degandek tuyulardi bizga. O'qituvchim menga xorijga master klassga yoki festivallar uchun ijodiy safarlarga borishim kerakligini aytardilar. Buning uchun u paytlarda moliyaviy yordam topish juda qiyin edi. Lekin oyim borishim uchun juda aktiv harakat qilardilar. Har doim madaniyat vazirligiga borib, moliyaviy ko'mak so'rayverardilar. Oilamiz unchalik kambag'al bo'lmagan, lekin ko'p qiyinchiliklar ko'rganmiz. Dadam Dehqonobod tog' tepasida yashagan, faqat tojik tilida gapirgan bola edilar. 7-sinfdan o'qishga kirmoqchiman deb ota-onasiga aytgan ekan. Lekin ota-onalari ularga qanaqa olim bo'lasan? Mana senga katta to'da qo'y beramiz. Shu katta to'da qo'yni kattasi bo'lasan, cho'pon bo'lasan deb aytishgan. Dadam yo'q deganlar. Men o'qiyman, men olim bo'laman, men odam bo'lmoqchiman deb qochib ketganlar uylaridan. 11 yoshimda men o'zimni hayotimdagi eng asosiy ustozimni uchratganman. Bu Vladimir Borisovich Neymir. Shu odam menga klassik muzika nima ekanini ko'rsatgan. O'shandan keyin yaxshi o'qishim kerakligini tushunib, harakat qila boshladim. Ustozim o'ziga xos o'qituvchi edi, ko'p eksperimentlar qilardi. O'sha o'qituvchim bir kuni Aziz, senda qandaydir energiya bor, ko'rib turibman. Ko'zlaringda olov bor. Senga mashq beraman koordinatsiya bo'yicha. Chunki dirijorlikda koordinatsiya juda muhim. Men 2-3 kun o'tib keldim va hamma mashqlarni juda yaxshi bajarib berdim. Konservatoriyada talabalar qila olmaydigan mashqlarni bajarib olsan, qoyil, senda talant bor deb aytdilar. Keyin menga o'zimizni Uspenskiydagi orkestrga dirijorlik qilishga ruxsat berdilar. Sahnaga orkestr bilan 12 yoshimda birinchi marta chiqqanman. Maktabdagi o'rtoqlarim orkestrda chalishardi. Men dirijorman, ularni boshqarishim, hamma musiqachilarga nima qilishi kerakligini aniq ko'rsatishim lozim edi. Shuning uchun o'zimni biroz g'alati his qilganman. O'sha paytda dirijorlik nima ekanini uncha anglamadim. Men yoshligimda juda ham pianino chalishga qiziqqanman. Lekin meni ota-onam aytgan, "Voy, uyimizda joy yo'q pianinoga. Ha mayli, shu muzikalniy maktabga bormasang ham hech nima bo'lmaydi." Keyin mayli, agar pianinoga bo'lmasa, unday bo'lsa, skripkaga boraman. Qani bir skripkaga boray, men o'zim hammasini hal qilaman. Men o'zim borganman maktabga. Keyin meni tekshirishgan, aytishganki, "Sluhingiz yaxshi ekan, imkoniyat bo'lsa, skripka darslarini ertadan boshlasangiz ham bo'ladi. Faqat skripka olishingiz kerak" deyishgan. Men keyin ota-onamga borib, skripka darsiga olishdi meni, iltimos. Endi borsam maylimi deganimda ular aytishganki, "Nima qilasan? Kerak emas skripka" deb, shu tariqa skripka ham bo'lmadi. Undan keyin men baribir xoreografiya maktabiga bordim, raqs maktabida o'qimoqchi bo'lib. Ota-onamga aytdim, "Bu maktabga hech qanaqa pianino, skripka olish kerak emas. Men o'zim raqsga tushaman. Men o'zim yaxshi ko'raman juda ham raqsga tushishni." Shu tariqa xoreografiya maktabiga kirdim o'zim. O'qishni boshladim. Onamdan qat'iy ravishda so'radim. Maktabdan keyin haftasiga 2 marta darsga borishim kerak. Mumkinmi shu darsga borsam deb. "Ha mayli, borsang boraver" dedilar. Menda ko'pincha konfliktlar o'qituvchilar bilan bo'lgan. Shuning uchun ular meni uncha yaxshi ko'rishmasdi. Uspenkada bir voqea bo'lgan. Garmoniya fani o'qituvchisi non-akkord to'g'risida sizlarga aytib beraman degandi. Keyinchalik berdilar non-akkordni. Men shunda, shu non-akkord Wagnerni Tangeza uvertyurasida bor dedim. Ular menga qarab, "Sen kimsan o'zi? Nima deganingni tushunyapsanmi? Qanaqa Wagner? Sen Wagnerni bilasanmi?" "Men ha, bilaman. Qayerda eshitgansan?" Men ularga yaqinda eshitganman. Shu yerda aniq non-akkord bor dedim. Keyin o'qituvchi kelib menga qaradi. "Mayli, xo'p Aziz, hozir borib bibliotekadan notani olib kelgin. Ko'ramiz. Non-akkord bor bo'lsa, men senga avtomatim 5 qo'yib beraman" degan. Men juda xursand bo'lib ketdim, chunki men bilaman, aniq shu akkord bor u yerda. Usluhim yomon bo'lmagan. Birinchi bibliotekani o'zida ochib ko'rib oldim, ishonch hosil qilish uchun. Topdim o'sha non-akkordni. Keldim, o'qituvchiga ko'rsatdim. O'qituvchi qaradi. "Ha, non-akkord." 5 qo'yib berdilar menga. Maktabni bitirishdan oldin
men juda ko'p repetitorlarga borganman. 93-yili yangi test tizimi kiritildi. Uni 2-yili biz o'qishga topshirganmiz. Hech kim bilmasdi qanday test bo'lishini. Repetitorlar ham bizani test tizimi bo'yicha tayyorlamagan. Men o'qishga kirayotgan yili dadam qabul komissiyasi raisi bo'lganlar Qarshi davlat universitetida. Endi bu menga katta mas'uliyat edi. Chunki meni hamma bilardi. Panjiberdiyevni qizlari ekanimni. O'qishga topshiribdi. Dadalari esa qabul komissiyasi kattasi. Qanday bo'larkan deb qiziqish bilan kutishayotgandi. Men testlarni ishlab chiqdim. Bilmaganman qanday testlar bo'ladi, chunki savollarni ko'pi notanish tushgandi. Uyga shoshib kelib, dadamga kirib yig'lab aytdim. Meni ismim, familiyam yo'q ro'yxatlarda deb. Dadam yo'q, yig'lamagin. Qani tekshiraylikchi? Men domlalardan so'rab ko'raman. Qabul komissiyasiga borib, tekshirib kelgan dadam, qizim, bu yil kira olmabsan o'qishga deb aytganlar. O'sha menga juda katta tragediya bo'lgan. Nima uchun siz menga yordam bermadingiz? deb dadamdan xafa bo'ldim. Nega meni qo'llamadingiz? Nima uchun axir siz qabul komissiyasining a'zosi edingiz-ku degandim. Demak, meni xayolimda baribir mana shu dadam menga yordam beradi. Qabul komissiyasining a'zosi-ku, endi qizlariga baribir yordam beradilar degan o'y bo'lgan. Yo'q qizim, men senga yordam bera olmayman deb aytganlar. 16 yoshimda menda krizis bo'lgan. Chunki dirijor bo'lish uchun siz ko'p narsani bilishingiz shart. Musiqa to'g'risida, hayot to'g'risida. O'shaning uchun ham ko'p ustozlarim dirijorlik kasbi bu hayotning ikkinchi qismi deb aytishadi. Orkestrda 100 ta muzikant bor. Men ularni hammasidan ham ko'proq bilishim kerak. Faqat shundagina ular menga ishonishlari mumkin edi. Esimda bor. O'sha vaqtlarda O'zbekistonda internet yo'q edi. Bo'lsa ham juda past tezlikda edi. Plastinkalarda juda ko'p klassik muzikalar eshitardim. O'shanda klassik muzika dunyosi juda boy ekanini tushundim. Kompozitsiya, orkestrovka, instrumentovka bo'yicha tartib-qoidalar bor. Shuni ustida juda jiddiy shug'ullanganman. Kompozitorlar o'z asarlari orqali qalb kechinmalari, falsafalari va barcha g'oyalarni yetkazib berishadi. Ular muzikalari orqali yetkazib beradigan emotsiyalarni hech qanday so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Onam aytganlar, shu gaplari juda yuragimga tekkandi o'shanda. Qizim, o'zingni aravangni o'zing tortgin. O'qishingga ham endi o'zing yaxshi tayyorgarlik qilib, kelasi yil yana qayta topshirasan deb menga shunaqa maslahat berganlar. Onam shu gapni aytgan payti ulardan juda xafa bo'lganman. Men aytdimki, endi men 3-chi eng yosh qiz bo'lganman oilada. 3-chi bolaga sizlarni kuchinglar qolmadimi? Endi men bir o'zim qanday qilib aravamni tortaman? Shunaqasi ham bo'ladimi? Men juda ham xafa bo'lganman ota-onamdan. 2 hafta o'tib, yig'lab keyin aytdim ota-onamga. Bo'ldi. Men o'zim hayotimni mustaqil eplab ketaveraman. Lekin hozirgi kunga kelib tushunib yetdim. Doim onam bilan gaplashsam aytaman, sizga katta rahmat, onajon, menga shu gaplarni aytganingiz uchun. Chunki o'sha gap meni hayotimni mutlaqo o'zgartirdi. Esimda bor, 10 yosh bo'lganimda Broadway Square'da skripka chalganman. Shunaqa qilib pul topib, ko'p marta bir qop kartoshka, bir qop makaron oilamizga olib borganman. Shunaqa paytlar ham bo'lgan. Lekin meni hech narsa sindira olmagan. Chunki men bilardim, agar o'z ishimni professional bo'lsam, hech qachon qiyinchiliklar ko'rmayman. Men uchun farqi yo'q. Siz konsert zalda chalyapsizmi, ko'chadami, faqat bitta sharti bor. Yaxshi chalishingiz kerak. Shuning uchun hozir ham yaxshi chalayotgan ko'cha muzikantini ko'rib qolsam, unga pul qoldiraman. Chunki shunaqa davr meni ham boshimdan o'tgan. Ularni juda yaxshi tushunaman. Keyin 1 yil uyda o'tirib, umuman repetitorlarga bormaganman. Hamma kitoblarni kutubxonadan olib kelganman. Esimda bor, butun xonam kitobga to'lib ketgan. O'sha kitoblarni o'qib, keyingi yil eng baland ball bilan kirdim o'qishga.
Keyin o'sha fakultetni ham qizil diplomga tugatdim. 13 yoshimda Milliy simfonik orkestr bilan debyutim bo'lgan. Bunda ustozimning xizmatlari katta. O'sha vaqtlarda orkestr direktori, badiiy rahbari Ismoil Jalilov bo'lgan. Ular ham ishonib, menga imkoniyat berganlar. Konsert juda zo'r o'tgan. Shundan keyin men orkestrni assistent stajyori qilib olishdi. Bu konsertdan keyin menga har doim orkestrning barcha repetitsiyalariga, konsertlariga kelish, kutubxonasiga borish imkoniyatini yaratib berishdi. Esimda bor, konsertdan oldin kechasi ko'p joylarda afishalarni oilam bilan o'zimiz yopishtirib chiqqanmiz. Qarshi shahrida juda katta him kompleks qurilyapti deb hammamiz eshitgandik. O'sha him kompleksga xorijiy mamlakatdan 3000 kishi kelib, qiymati 1 milliard dollarlik zavod qurishadi degan xushxabarlar tarqaldi. 3-4 kursda o'qigan kezlarim universitetimda juda ko'p repetitorlik qilardim. Chunki ingliz tilida juda yaxshi gaplashardim. Bir kuni bitta studentim telefon qilib qoldi. Madina opa, yordam bering deb aytdi. Nima bo'ldi desam, bir do'stimizni gostinitsasiga amerikaliklar kelishdi. Men tarjimonlik qila olmayman. Shuning uchun sizga telefon qilyapman. Iltimos, yordam bering dedi. Shundan keyin gostinitsaga bordim. 5 ta amerikalik o'sha sho'rtangazni boshqaruvchilari kelib yashayotgandi. Keyin ularga men 1-2 soat tarjimonlik qildim. Ularni mendan ko'ngli to'ldi. Til bilishimdan. Keyin iltimos, bu yerda agar ehtiyoj tug'ilsa ba'zida tarjimonlikka kelib bizga yordam bersangiz deyishdi. Mayli bo'ladi dedim. Chunki o'zimga ham yaxshi praktika. Yiliga 2-3 marta milliy orkestr bilan birgalikda dirijorlik qilganman. Bu menga juda katta tajriba bo'lgan. Masalan, Yevropada orkestr bilan dirijorlik qilishga ko'p talaba dirijorlarda imkoniyat yo'q. Menda esa aksincha, O'zbekistonda orkestr bilan ko'p dirijorlik qilganim uchun Yevropada muvaffaqiyatga erishishim oson bo'lgan. Chunki sahnada o'zimni juda erkin his qilardim. Ikki uch marta tarjimonlik qilgandan keyin Steve Peterson aytgandi. Hozir bizga spetsialistlar kerak zavodimizga. Agar kelsangiz, xursand bo'lamiz. Kelasizmi dedi. Men aytdim, yo'q, kela olmayman. Afsuski bizani universitetimiz qo'yib yubormaydi dedim. 1-2 oydan keyin ular universitetimizga kelishibdi. O'sha paytda men o'qishda yo'q edim. O'rnimga kursdoshimni ishga olib ketishgan. Dekanimiz ruxsat bergan rasmiy ravishda. O'shanda men to'g'risi juda ham hayron qolganman. Aytdimki, mana shu yo'l bilan ishlash mumkin ekan. Agar sizlarga yana ishchilar kerak bo'lsa, dekanimiz bizga ruxsat berar ekan. Imkon bersanglar, dugonam bilan birga suhbatga borardik deganman. 1 oydan keyin telefon qilishdi. Sizlarga suhbat, ya'ni intervyu belgilandi deyishdi. Suhbatga borish bu ishga olindi degani emas albatta. 2005-yilda Nihol mukofoti sovrindori bo'lganman. Mukofot puli ham bo'lgan. Adashmasam 700 ming so'm, $1000 atrofida edi. O'rtoqlarim so'ragan, "Nima, kompyuter olasanmi?" Chunki o'sha vaqtlar kompyuter hammaning orzusi edi. Men esa kompyuter emas, notalar sotib olganman. Eng yaxshi ko'rgan musiqiy asarlarimni kserokopiya qilganman. O'sha paytlar kserokopiya uncha arzon bo'lmagan. Hamma pulim shunga ketgan. Lekin 2-3 yil oldin o'sha partituralarni topdim uyimdan. Ularga qarab o'sha davrlar esimga tushib ketdi. Shunda o'zimga qarab, "Aziz, sen to'g'ri sarmoya kiritgansan. Shu partituralar senga hozir 100 marta ko'proq pul olib keladi." Dugonam ikkimiz shu intervyuga bordik. Ular ishga olamiz, mayli. Lekin sizlar avval bir loyihani, ya'ni zavod qurilishidagi materiallar tizimini dastur orqali yo'lga qo'yib berish. Lekin hech kim u sistemani bilmasdi. Men juda yosh bo'lganman, juda intiluvchan bo'lganman, qilaman deganman. Meni qoldirishdi ishda. Bu o'zim uchun ham katta sinov edi. Rahbariyat o'sha sistemani ishlata olsang, biz uni sotib olamiz. Agar uddalamasang, ishdan ham ketasan degan. Chunki bu tizim zavod qurilishida juda muhim bo'lgan. Qanday sistema ekan, men bilib olishim kerak desam, aytishdiki, mana shu kitoblarni o'qib oling. Katta bir 25 tami, 30 tami kitob, hammasi sistema haqida. Har kuni shu kitoblarni sekin-sekin o'qib, izlanib, o'sha yangi sistemani o'rgana boshladim. Va katta implementatsiya qildim. 2006-yilda Uspenkani tugatdim. Ustozim aytdi, "Aziz, borib Moskvada o'qishing kerak. Senga o'zimda bor bilimimni berib bo'ldim. Sen yanada o'sishing kerak" dedilar. Shundan so'ng Moskvaga bordim.
Rojdeственskiy eshitib ko'rdi. Keyin Levinga "Men bu bolani o'z sinfimga olaman. Borib hujjatlarni rasmiylashtiraversin" dedi. Buni eshitib juda xursand bo'lib ketdim. Administratsiyaga bordim. Ular mendan "Siz kontraktni qanday yo'l bilan to'lamoqchisiz?" deb so'rashdi. Hayron bo'ldim. "Siz O'zbekiston fuqarosi, xorijlik talaba sifatida yiliga 8000 yevro kontrakt to'lashingiz kerak" deyishdi. Albatta, menda ham, oilamizda ham bunaqa pul yo'q edi. 1,5 yildan keyin EBB Shveysariya Syurixdan auditorlar kelib, men bilan suhbat o'tkazishgan. Bu yangi tizimni qanday ishlatding deb so'rashgan. 450 ming tonna material bor edi. Hammasini sistemadan o'tkazib, amaliyotda qo'lladik. Shundan keyin ular "Bo'ldi, biz olamiz bu sistemani" deyishgan. Bu sistema bizga katta foyda keltiradi, katta pul olib keladi deyishgan. Va o'sha loyihaga 3 million dollarlik investitsiya kiritildi. Darhol o'qituvchimga qo'ng'iroq qildim. Ular juda xafa bo'lgandilar. Keyin oyimga qo'ng'iroq qildim. Lekin e'tiborim bermasdan, "Mayli, nima bo'pti? O'zbekistonda, Toshkentda o'qiysan, ko'z oldimizda bo'lasan" deb aytdilar. Men ham o'ylab ko'rdim. Nimaga yo'q? O'qituvchim ham juda yaxshi. Toshkentda ham ilm olishim mumkin. Odam xohlasa hamma joyda o'qishi, bilimga ega bo'lishi mumkin. Masalan, Yevropaga kelganimda ko'p odamlar juda hayron bo'lib, "Qayerda o'qigansiz? Berlinda o'qiganmisiz yoki Venada?" deb so'rashardi. Men "Yo'q" deb javob berardim. "Ha, Juilliardda o'qigansiz" deyishardi. "Yo'q, Juilliardda o'qimaganman." "Qayerda o'qigansiz?" Men ularga "Toshkentda" hech kim ishonmaydi. Chunki bu yerda Yevropaning o'z an'analari bor. Bir nechta maktablari bor. Vena, Syurix, Berlin, Amerikada Boston. Hamma talaba dirijorlar shu yerga kelib o'qishlari shartdek. Lekin menda hech qachon bunaqa imkoniyat bo'lmagan. Hattoki master-klassda ham ishtirok etmaganman. 2 oydan keyin "Endi sen ekspert bo'lding bu sistemada. Biz senga ish taklif qilamiz" deyishdi. EBB Lomas ofisida Gagada. "Agar ishlashni xohlasang, biz ishga olish protsessini boshlaymiz" deyishgan. Men esa 22 yoshda edim. Bu kutilmagan taklifdan shok bo'lib qolganman. Chunki men o'ylab qo'rqdim. Men u yerga qanday ketaman bir o'zim? Bu bir. Ota-onam nima deydi? Bu ikki. Umuman O'zbekistondan chiqmagan, faqat uyda ota-onam bilan yashagan qiz edim. O'zim uchun qaror qildim. "Ha, men ketaman" dedim. Albatta ketaman. Ota-onamdan so'ramasdan "ha" dedim. Ular esa "Sizni shartnoma asosida taklif etishimizga, ya'ni work permit olishga maksimum 1 yil ketadi" deyishgan. Yevropaga ish vizasini olish juda qiyin edi o'sha paytlar. Keyin men ota-onamga sistemani muvaffaqiyatli qo'llaganim uchun menga kontrakt taklif qilishdi dedim. Onam hayron. Dadam esa "Ha, kelaversin, qani o'sha payt ko'ramiz" deb menga ishonishmagan. Dirijorlar o'rtasidagi mashhur konkurs bor. Gustav Mahler nomidagi. Gustav Mahler bu Avstriyaning juda buyuk kompozitori va dirijori. Qolaversa, meni eng yaxshi ko'rgan kompozitorlarimdan biri. Sharoitlari zo'r ekan. Chunki sizni saralab olsa, ular hamma xarajatlaringizni qoplab berishar ekan. Bunday konkurslar dunyoda o'zi kam. Chunki qolgan konkurslarda o'z mablag'ingizdan sarf qilishingiz kerak. Bu konkursni futbol bo'yicha jahon chempionatiga qiyoslash mumkin. Dirijorlar uchun eng muhim konkurs edi. Keyin o'zimni videoimni jo'natdim. Ertasi kuniyoq email keldi. Pochtani ochdim, biroz hayajon bo'lgandi. Yuragim tez urishni boshladi. U yerda "We are pleased to invite you for the competition" deyilgan ekan. Shu so'zlarni o'qiganimda to'g'risi ishonmadim. Inglizchani ozroq bilardim. Shunda ham ishonch hosil qilish uchun onlayn tarjimon orqali tarjima qilib yana o'qidim. Ishonchim komil bo'lgach, birinchi ustozimga qo'ng'iroq qildim. Ular ham juda xursand bo'ldilar. 480 ta talabgorlardan 12 kishini tanlab olishgandi. Ishonsangiz, har kuni email qarayman. Faqat shu haqda o'yladim. Do'stlarim bilan ham umuman kontakt qilmay qo'ydim. Har kuni telefon qilaman Gollandiyaga. Xullas, boshqaruvchi ayol "Iltimos, menga telefon qilma, bo'ldi. Men o'zim aytaman, qachonki Gollandiyaning immigratsiya vazirligidan javob kelsa" degan. Xo'p deganman-u, lekin ich-etimni yeb boshladim qo'rqqanimdan. To'g'risi ishonmagandim. Bu hayotdagi eng katta qadamim edi. Shuning uchun juda hayajonlanganman. Email keldi. O'sha payt mobil telefonlar yo'q, faqat email bor. "Hurmatli Madina,
Biz sizga maxsus kontraktni jo'natyapmiz. Iltimos, diqqat bilan o'qib, bizga javobini bering. Rozimisiz yoki rozi emasmisiz degan xat keldi. 15-20 marta o'qidim. Tarjima qildim, chunki bu hayotimdagi birinchi kontrakt edi. Hammasini so'zma-so'z tarjima qildim. Chunki ota-onamga bu shartnomani ipidan ignasigacha o'qib tushuntirib berishim kerak edi. Sababi hamma narsaga shubha bilan qaraydi-da ular. Uyga borib birma-bir kontraktni hammasini o'qib berdim. Qancha pul to'lashini menga, qayerda yashashimni, qaysi shaharda, qaysi manzilda, hamma sharoitlarini dadam bilan oyimga yaxshilab tushuntirdim. Gaplarimni tinglab bo'lib, nima qilasan borib qizim? Bir o'zing 22 yoshli qiz. Hech qachon chetga chiqmagansan. Qanday qilib seni Yevropaga jo'natamiz deyishgan. Yo'q deyishdi. Bu konkurs juda qiyin. Chunki u yerda ikkita zamonaviy musiqa asarini ijro etish kerak edi. Mualliflar o'sha konkursda jyuri a'zolari edi. Chalish manyerasi juda farq qilardi. Chunki orkestr biroz kechga qolib chalardi. Ijro texnikasini ham o'zgartirish kerak edi. Sababi muzikantlar dirijyorni tushunishi qiyin edi. Birinchi turdan keyin o'zimni juda yomon his qildim. Bu ham yetmagandek, menga hammasi qanaqadir mensimasdan qarashardi. Kim bu o'zi deb? Chunki boshqa konkursantlar bir-birini bilishardi. Keyin mendan so'rashdi. Where are you from? Men ularga from Uzbekistan. Uzbekistan? Afghanistan? No, Uzbekistan. It is close Afghanistan, but it's Uzbekistan. Nimaga yo'q deysizlar deb so'radim. Yo'q, sen turmushga chiqmagan qizsan. Biz uchun bu sharmandagarchilik deyishdi. Ularning pozitsiyasini ham tushunsa bo'lardi. Men yig'ladim. Xafa bo'ldim. Men ularga kontrakt kelib bo'ldi. Hammasi to'langan, bilet puli, otelli pullari dedim. Uyda meni tushunadigan yagona odam akam edi. Keyin ularga nima qilay? Menga ruxsat berishmayapti ota-onam. Ketaman baribir deb aytdim. Akam esa singiljon hal qilaman dedilar. Bordik. Majlis qildik ota-onamiz bilan. Akam ota-onamga bunaqa shans hayotda bir martagina beriladi. Aslida sizlar yo'q desangiz ham yoki ha desangiz ham Madina baribir ketadi. Bir o'zi ketsa ham bo'ladi. Oq fotihalaringizni Madinaga beringlar deganlar. Onam o'sha paytda oldinga qo'ygan maqsadingni baribir bajararkansan qizim. Mayli ketaver deganlar. Oq fotiha berib kuzatishgan. 12 ta ishtirokchidan eng yoshi 16 yoki 17 yoshdagi bola bo'lgan. Lekin u ikkinchi turga ham o'tmagan. Undan keyingi eng yoshi men edim. Boshqalar 30-32 yoshli xalqaro tajribasi bor dirijyorlar edi. Birinchi turdan keyin men chamadonimni yig'ishtirdim. Ikkinchi turga o'tmaganimga ishonchim komil edi. Ertasi kuni natijalar chiqdi. Borib qarasam, men o'tibman ikkinchi turga. Keyin nega men o'tdim deb so'rasam, menga aytishdiki, sen birinchi bo'lib o'tding. Hech qanday muhokamalarsiz. Demak, tashqaridan boshqacha ko'ringan ekan. Keyin ikkinchi tur bo'lgan, uchinchi tur bo'lgan, hattoki finalda qatnashganman. Lekin men ikkinchi o'rinni olganman. Hozir o'ylab qarasam, ikkinchi o'rinni olganim o'zim uchun yaxshi bo'lgan ekan. Chunki o'sha paytda tayyormasdim, juda yosh edim. Agar birinchi o'rinni olganimda xalqaro konsertlar ko'payib, o'z ustimda ishlashim kamayib ketardi. Katta nagruzka tufayli. Ikkinchi o'rinni berishgani uchun o'sha jyurilardan nihoyatda minnatdorman. Iyun oyi edi. 2001-yil. Juda issiq Toshkent, 40 gradus. Men chamadonimda faqat yozgi kiyimlarimni olib ketganman. Gollandiyani tabiati, shart-sharoitini ko'p ham tekshirmagandim. Qachondir men eshitganman Gollandiya mamlakat haqida, lekin ko'p o'rganmagan ekanman. Bilmaganman qayoqqa ketayotganimni. Amsterdamga kelsam 15 gradus. Sovuq, qaltirab qoldim. Issiq kiyimim yo'q, yozgi kiyimda kelganman. Qishga kelgandek bo'ldim xuddi. Gollandiya shunaqa sovuq mamlakatmi deya hayron qolgandim. Uyga kelganimda ko'rpacha yo'q, ko'rpa yo'q. Uy egasidan biror bir narsa bering yoki uyni isitsa bo'ladimi deb so'radim. U esa yo'q, isitish tizimini faqat noyabrda yoqamiz dedi. Kiyim-kechak magazinlariga kirsam, ularda ham yo'q issiq kiyim, faqat yozgi kiyim bor.
uni ustiga golland tilini bilmayman. Bu yerda hamma narsa golland tilida edi. Bunday supermarketlar yo'q edi bizni O'zbekistonda o'sha paytda. Katta magazinda juda ko'p har xil mahsulotlar, lekin hech narsani tushunmadim. Hammasi golland tilida yozilgan. Demak, men shu davlatda, shu mamlakatda yashasam, uni davlat tilini o'rganishim kerak. Mani xalqaro debyutim Germaniyadagi Dresden davlat kapella orkestri bilan bo'lgan. Zemperra operasida. Bu dunyoni top 10 talik orkestrga kiradi. Shundan keyin ko'p takliflar bo'lgan Italiyadan, Amerikadan, Kanadadan, Yaponiyadan. Shu bilan xalqaro karyeram boshlandi. Konservatoriyada bakalavrini, undan keyin magistraturani ham tugatdim. To'g'risini aytsam, konservatoriyaga o'qishga kelib, hech qanday yangi bilim o'rganmadim. Chunki nima bilim olgan bo'lsam, Uspenkadan olganman. Har kuni onamga telefon qilardim, yig'lardim. Uyni sog'inib, uydagilarni sog'inib, oilamni sog'inib. Gollandiyada odamlar O'zbekistondagidek emas. Madaniyatlar, an'analar ham boshqacha. O'zbekistondagidek mehmondo'stlik yo'q. Odamlar go'yo o'zi bilan o'zi edi. Men o'zimni juda ham yolg'iz his qilardim. Chunki atrofda hech kimni tanimasdim, do'stlarim ham yo'q edi. Onamlar menga dalda berardilar. U yerga ishlash uchun borgansan, qizim. Yaxshigina ishing bor, astoydil harakat qil endi. Sendan ularni ham, bizni ham umidimiz katta deganlar. Ha, studentlikka kelmaganman. Hamkasblarim esa hammasi oilali. Ularning men bilan umuman ishi yo'q edi. Agar bu yerga siz student bo'lib kelsangiz, vaziyat boshqa. Boshqa studentlar bilan do'st bo'lasiz, tanish-bilishlaringiz bo'ladi. Lekin men 22 yoshli qiz bu yerga ishlash uchun kelgandim. Ham qo'rqqanman har bitta odam bilan kontakt qilishga. Juda ham sodda, samimiy o'zbekona qiz edim. To'g'risini aytsam, o'zimni nihoyatda yolg'iz his qilgandim. O'zbekiston Milliy simfonik orkestrida ishlardim. Nimalarnidir o'zgartirishni xohlardim. Orkestrim ham. Bizda yosh talantli muzikantlar ko'p edi. Entuziazm ko'p edi. Birlashib ko'p narsalar qilmoqchi edik. Men qayta Madaniyat vazirligiga murojaat qilganman. Bizga kelib sharoitlarni ko'ring. Tualetlari bir ahvolda, xonani gapirmasa ham bo'ladi. Zax bosib ketganidan hattoki u yerdan chayonlar chiqadi. Ayniqsa qish payti kelsangiz, qanaqa temperaturada ishlayotganimizni ko'rasiz deganman. O'lchab ham ko'rganmiz. 15 darajada muzikantlar kurtkalarda, paltolarda o'tirib repetitsiya qilishgan. Men shu narsalarni o'zgartirmoqchi edim, lekin direksiyaga bu yoqmadi. Bir yil davomida Gollandiyada yashadim. Kontrakt 1 yillik edi. Keyin kompaniyadagilar yangi kontrakt taklif qilishdi va bu kontrakt bilan sizni Abu Dhabi shahriga yuboramiz deyishdi, katta proyekt bilan. Abu Dhabi shahrida juda katta neft platformasini qurishga jo'natishdi. Qo'rqqanman. 23 yosh qizman. Katta menejer vazifasini berishgan menga. Yetkazuvchi menejer. Abu Dhabidagi birinchi ish kunimda Gollandiyadagi menejerim bir necha muammolarni hal qilishim kerakligini aytdi. Hozir juda katta bir majlisga kirib, mavjud muammolarni hammasini aytib berishing kerak va birga u yerdagi hamkasblarimiz bilan muammolarga yechim topishing zarur dedi. Kirdim o'sha majlisga, qarasam bir 15 kishi. Hammasi erkaklar. Ularning hammasi menga g'alati qarashardi. Men ularga qarab o'zimni tanishtirdim. Biroz qo'rqib, proyektga endigina yangi kelganman. Proyektda juda katta muammolar mavjud, juda katta zarar ko'rilyapti deya masalani muhokamaga qo'ydim va hammasini hal qilishim kerak deb aytdim. Ular birinchi navbatda muammolarni aytganim uchun yoqtirishmadi. Bu bir. Ikkinchisi, ular meni mensimasdan birdaniga siz o'zi kimsiz deyishdi. Men javoban sizlarga o'zimni tanishtirdim. Shu proyektda ishlaydigan yangi hamkasbingiz bo'laman deb tushuntirdim. Ulardan biri sizni joyingiz oshxonada, sizni ishingiz bolalarni tarbiya qilish, uyda o'tirish, oshxonada ovqat qilish deb aytishgan. Hamma oldida. Nima deyishni bilmay qoldim. Juda xafa bo'ldim. Faqatgina ayol bo'lganim uchun shu gapni eshitdim. Hamma hamkasblarim erkak kishi bo'lsa ham, ularning oilalari bor. Nahotki ular shunaqa gaplarni o'zlarini qiz farzandlariga yoki turmush o'rtoqlariga ham aytishsa, deb hayron qoldim.
agar bu yerda biror bir javob qaytarsam, faqat o'zimga yomon bo'ladi deb u yerdan chiqib ketdim. O'sha paytlar menda juda ko'p konsertlar bo'lardi. Italiyada, Germaniyada, Kanadada. Ko'p solistlar bilan birga ishlagandik. Ularga men bilan ishlash juda yoqdi. Ular menga aytdiki, "Aziz, biz sen bilan O'zbekistonga konsert bergani boramiz. Bizga faqat bilet va mehmonxona bo'lsa bo'ldi, gonorar kerak emas." Ular katta gonorarga konsert beradigan mashhur muzikantlar edi. Madaniyat vazirligiga yozdim. Hamma narsani tushuntirdim. Xatimda Milliy simfonik orkestrga nima kerak, instrumentlar, notalar bilan ta'minlash, aniq plan bor edi. Komanda bor edi. Bizga inson ehtiyoji uchun zarur bo'lgan oddiy sharoitlar. Qish payti xonamizni isitib berishsa bo'ldi edi. Shu kerak edi bizga. Keyin vazir sekretari men bilan uchrashdi. Savol berdi. "Aziz, siz necha yoshdasiz?" Esimda yo'q, o'shanda 23 midim, 24 midim. Keyin u, "Aziz, siz hali juda yosh odamsiz. Siz 5 yil ishlang, ikkinchi dirijor bo'lib ishlang. Agar sizni yaxshi ishlayotganingizni ko'rsak, balki sizga keyin yordam beramiz", dedi. Menga bu qattiq udar bo'lgan. Majbur qilishdi meni ketishga orkestrdan. Men ketdim. Birdaniga eskalatsiya qildim. Proyekt direktorlarimizga, "Yo'q, men bunday sharoitda ishlay olmayman. Buni hal qilib berishinglar kerak", dedim. Bu ishdan so'ng ular mendan "Kechirasiz, sizni shunaqa noqulay vaziyatga qo'yganimiz uchun" deb uzr so'rashdi. Bu birinchi yutug'im edi. Ikkinchisi, ular bu masalani menejmentdagi katta liderlar bilan hal qilib berishdi. Arablarga aslida kimman, nima ish qilaman, qanday muammolar bor, nima missiya bilan kelganman, hammasi tushuntirildi. Shundan keyingina arab rahbarlari men bilan ishlashni boshlashdi. Oradan 2-3 oy o'tib, menga Germaniyaga ko'chishga taklif kelgan. Men hech qanaqa suhbatdan o'tmaganman. Chunki men Düsseldorfda simfonik konsert bergandim 2013-yilda. O'shanda ularga konsertim juda yoqqan ekan. Ular meni kapelmeyster bo'lib, ya'ni ikkinchi dirijor bo'lib ishlashga taklif qilishdi o'sha Düsseldorfda. Operada katta tajribam bo'lmasa ham, albatta boraman deb aytdim. Chunki men O'zbekistonda hech qayerda ishlamasdim. Meni oylik maoshim ham yo'q edi. O'zbekiston pasportimni muddati tugab qoldi. Buni eshitgach, tezda Toshkentga uchib ketdim. O'sha payti O'zbekistonda pasport olish qiyinroq edi. Shuning uchun 3 oyga keldim. Pasportni o'zgartirayotgan paytim turmush o'rtog'imni uchratib qoldim. O'sha paytlari ayol kishi Emiratda turmush o'rtog'iga viza uchun kafil bo'lishi mumkin emasdi. Xo'jayinim har 3 oyda kelib ketib turardilar. Turistga o'xshab. 7 oylik homiladorlik paytimda bolnitsaga bordim. U yerda to'satdan vrachim mendan "O'zi turmushga chiqqanmisiz?" deb so'radi. "Iya, albatta" deb javob berdim. "Shariat bo'yicha siz turmushga chiqqanmisiz?" deya yana so'radi. "Ha, nikohimiz bor" dedim. "Yo'q, tushunmayapsiz. Hozir xorij vazirligidan hujjatlaringizni tayyorlab olmasangiz, bolangiz tug'ilgandan keyin siz va bolangizni qamab qo'yishadi", deb aytdi. Men uchun bu kutilmagan zarba bo'ldi, to'g'risi. Chunki endi Toshkentga uchib bora olmasdim. 7 oylik homiladorlarga uchish mumkin emasdi. Hech qanday bilet ham ola olmaysiz. Ikkinchidan, meni xo'jayinim ham O'zbekistonga ketgandilar o'sha paytda. Umuman hujjatlarimiz yo'q. Nima qilishni bilmay qoldim. Oxiri notarius bilan ularni hal qilishimiz uchun Toshkentga hujjatlarni jo'natib yubordim. Lekin notariusning ham aytishiga ko'ra, hujjatlarimiz hali beri hal bo'lmas ekan, cho'zilar ekan. Farzandli bo'lish kunim yaqinlashayotgandi. 1,5 oy davomida hujjatlarni hal qilish uchun yugurdim. Mendan talab qilingan hujjatlarni olib bordim. Lekin bu hali hammasi hal bo'ldi degani emas. Sistemadan o'tish kerak edi. Bunga kamida 2-3 hafta ketardi. Ko'zim yorishiga juda oz fursat qolgandi. Oxirida nihoyat masala hal bo'ldi. Bu men uchun juda katta stress bo'lgan. Germaniyaga 2015-yilda ko'chib ketganman. O'shandan boshlab Düsseldorfda 6 yil ishladim. Juda komfort sharoitlar bo'lgan, chunki menda bir yilda taxminan 20 ta, 22 ta spektakl bo'lgan. Boshqa paytda esa har xil davlatlarda dirijorlik qilish uchun vaqt yetarli edi. 2016-yilda oila qurdim. 1 yil o'tib birinchi farzandim dunyoga keldi. Ismini Malik deb qo'ydik. Studentlik davrimda vaqtim ko'p bo'lardi, lekin
moliyaviy tomondan muammolarim ko'p edi. Yetishmovchilik bo'lardi. Hozir hamma narsa teskarisi. Moliyaviy tomondan stabil, hamma narsam yetarli, lekin menda vaqt yo'q. Bu juda qiyin. Hattoki o'zimni oilamga ham vaqt ajrata olmayman. Gastrollarim grafiki juda zich. Asosiy vaqtim samolyotda, poyezdlarda o'tadi. Italiyaga, keyin Kanada, keyin Yaponiyaga, Amerikaga. Ishim ko'pligidan uyda juda kam vaqt bo'laman. ABB kompaniyasidan menga email keldi. Mani yana Gollandiyaga ishga taklif qilishdi. Bu taklif bizga ma'qul kelib, oilaviy Gollandiyaga ketdik. O'zbekistonda ishlayotgan ayollarga bitta maslahatim bor. Uyda oilaviy vaqtingizni ishga sarflamang. Nima uchun? Hozir bir boshimdan o'tgan voqeani aytib bermoqchiman. Men magistraturada o'qib yurgan paytimda qizim 4 yosh edi. O'sha paytlar ham magistraturada o'qir, 40 soat haftasiga ishlar, yana yosh bolalarim bor edi. Qizim 4 yosh, o'g'lim o'sha paytda 9 yosh edi. Zimmamga juda ko'p, haddan tashqari ko'p yuk ortib olgandim. Magistraturada o'qiyotganim uchun diplom ishini tezda yozib topshirishim kerak edi ularga. Yozda dam olishga ketdik. Xayolan rejalashtirdim. Dam olishga boryapmiz. Zo'r. Ta'tildaligimdan foydalanib, diplom ishimni bemalol yozaman. Xo'jayinim esa bolalar bilan hovuzda cho'milib, mehmonxonada dam olishadi deb o'yladim. Xullas, men o'sha mehmonxonada 7 kun non-stop bilan 70 varaqli diplom ishini yozib bitirdim. Juda charchadim. Bir kuni mayli bir aylanib kelay deb tashqariga chiqdim. Bolalar dadasi bilan edi. Katta bir basseyn bor edi o'sha joyda. Xo'jayinim ikkita bola bilan cho'milayotgandi. Men o'sha joyga kelib o'tirdim. Qizim keldi oldimga. Onajon, men dam olaman deb yonimga o'tirdi. Qizim qo'llariga mana bunday qo'l balonchalarini taqib olgandi. Uni yechib, dam olaman deb yonimga yotib olgandi. Qandaydir unga qaramay yana diplom ishini yozishni boshladim. Shunda to'satdan xo'jayinim qani qizimiz deb so'radi mendan. "Iya, hozirgina shu yerda edi-ku" dedim. Birdaniga xo'jayinim borib basseynga qaradilar. Bunday qarasak, qizimiz basseynda qo'li bilan oyog'i yoyilgan pastga qarab yotibdi suv ustida. Sochlari mana shunday basseyn suv yuzasida yoyilib turardi. Xo'jayinim shunday sakrab basseynga qizimizni qo'llariga ko'tarib oldilar. Menga qarab, qizimizni olib kelarkan, endi nima qilay? Uni qanday hozir hayotga qaytaray deya so'rar, nima qilamiz deb so'rardilar mendan. Men hushimdan ketib o'tirib oldim yerga. Nima deyishni bilmayman. O'sha payt rostdan bilmasdim nima qilishni. Shunda men qizimga qaradim, uni rangini ko'rsangiz, ko'k rangli edi-da yuzi. Kislorod kelmagan. O'pkaga suv kirib, men o'yladim, bo'ldi, qizimizni yo'qotdik deb. Keyin bir 5-6 sekund qarasam, yo'tala boshladi qizim. Qarasam, keyin suv chiqdi og'zidan. Ko'p suv chiqdi. Men Xudoga shukr qildim. Qizim tirik qoldi, Xudoga shukr. O'ylab qoldim. Men shu diplom ishini basseyn oldiga olib kelib, qizimga qaramay yozishim shartmidi? Men o'zimni butkul aybdor deb o'yladim o'sha holatda. Men bolamni yo'qotdim, o'z qizimni o'zim o'ldirdim deb o'yladim. Keyin o'zimga so'z berdim. Hech qachon hayotda men ishim bilan oilaviy vaqtimni qo'shmayman dedim. Sizlarga ham xuddi mana shu maslahatni beraman. Agar yosh bolalaringiz bo'lsa, qancha ishingiz ko'p bo'lmasin, ishim men uchun muhim demang. Yo'q, bolalaringiz siz uchun muhim bo'lsin, chunki vaqt o'tib ketadi. Birinchi farzandim tug'ilganida 2 kundan keyin konsertga ketishim kerak edi. Aniq esimda bor. Birinchi Shvetsariyaga ketganman, 2 kundan keyin yana Italiya. Shunaqa grafik sabab bolamni qanaqa o'sganini ko'rmadim. O'g'lim bilan katta emotsional aloqam bor deb ayta olmayman. Qizim bilan katta emotsional aloqa bor. Chunki u pandemiya davrida tug'ilgandi. 6-7 oy ishsiz bo'lganman. Hamma ishsiz bo'lgan. Men ham uyda o'tirganman qizim bilan. Lekin bilasizmi, men uchun juda zo'r davr bo'ldi o'sha pandemiya boshlanganida.
Nihoyat o'zimni oilam bilan vaqt o'tkazdim. Oilaviy albomdagi rasmlarda men yo'qman. Qizim so'radi. Onajon, nimaga siz yo'qsiz? Men akam bilan, dadam bilan borman. Siz yo'qsiz rasmda dedi. Chunki men ishlagandim. Men ishda edim o'sha paytda. U vaqtni qaytara olmaysiz. Turmush o'rtog'im musiqani juda sevadi, garchi u musiqachi bo'lmasa-da. Ba'zida unga men bilan og'irligini tushunaman. Chunki bir xil payt menga yolg'izlik kerak bo'ladi. Bir o'zim qolishim kerak. Sababi tovushlardan juda charchayman. Repetitsiyalarda har doim sluhimni sozlashim kerak. Shunda eshitish sezuvchanligim oshadi va orkestrning har bitta notasini alohida eshitaman. Ishdan tashqarida esa bu menga xalaqit beradi. Ko'pchilik sezmaydigan tovushlarni ham eshitaman. Bu uxlashimga juda ham xalaqit beradi. Chunki har bitta tovushda musiqa eshitaman. Endi shaharni tasavvur qiling. Mashinalar ovozi, oyoq tovushlari, odamlar, sershovqin ko'chalar. Ularni hammasi men uchun nota. Bunday stressdan meni har doim tabiat qutqaradi. Ruhan tiklanishim qiyin bo'ladi. Lekin baribir musiqasiz yasha olmayman. Chunki musiqa meni hayotim. Ish jarayonida eng ko'p keladigan holat emotsionalniy выгорание holati. Emotsionalniy выгорание bu birdan kelmaydigan holat. Bu ruhiy holat bilasizmi nimadan keladi? Qachonki biz o'zimizni o'ylamagan paytimizda. Balans bo'lishi kerak. Muvozanat buzilganini biz sezishimiz kerak. Ko'pincha 90% odamlar ishga berilib ketib, balansni buzadi. Ana shu zo'riqish bir kunmas bir kun emotsional выгоранияga olib keladi. Yaqinda shu holatni o'z boshimdan o'tkazdim. Ishxonada 6 oy davomida 5 kishining ishini bir o'zim qildim. O'sha payt asab tizimim shu holatga kelayotganini bilmagandim. Qachon keladi u? Inson stressga tushgan vaqtida organizmda adrenalin ko'payadi. Ana shu adrenalin quvvati bilan siz ko'p ishlaysiz. Lekin ish kamaysa, adrenalin ham tugaydi. Biz ham yangi xodim oldik. Men unga yarim ishimni berib yubordim. O'sha payt keldi. Shunday holat. Nima bo'ldi? Ichimda bo'shliq paydo bo'ldi. Umuman nima qilishimni bilmay qoldim, chunki adrenalin yo'q. Men shundan keyin yotib oldim. Men ortiq yura olmayman, ishla olmayman, shunchaki yotaman dedim. Xo'jayinim, nima bo'ldi? Kasal emassan-ku, nega yotibsan deb so'radilar. Ich-ichimdan to'kilib tushgandek his qilyapman o'zimni. Hozir faqat shunchaki yotib dam olishim kerak. Hamma narsadan uzoqlashib o'zimga kelaman dedim. Shu bir hafta ichida hech narsa qilmay yotib o'zimga keldim. Intellektualni ishlayotgan odamlarga maslahatim, har kuni albatta jismoniy mashq bilan shug'ullanish zarur. Balans bo'lmagan joyda emotsionalniy выгорание bo'ladi. Har qanday simfoniyani olsangiz, juda ko'p obrazlar va emotsional vaziyatlar bo'ladi. Albatta, buning uchun men juda ko'p energiya sarf qilaman. Ruhiy tiklanishim uchun har xil o'yinlarni, masalan, shaxmat, ping-pong, futbol o'ynashni yaxshi ko'raman. Ayniqsa dadam bilan shaxmat o'ynab mazza qilaman. Shu o'yinlar o'zimni emotsionalni yaxshiroq his qilishimga yordam beradi. Men hamma narsada, hattoki matematikada ham musiqani ko'raman. Hayolimda odamlar ham musiqa orqali gaplashishadi. Har qanday odam musiqa. Har bir insonning individual ritmi bor. Xuddi yurak urishidek. Men boshqa nota egasiman, kimdir umuman boshqa nota egasi bo'lishi mumkin. Agar notalarimiz bir-biriga tushmasa, dissonans bo'ladi. Ba'zi odamlar bilan uchrashganingizda esa notalaringiz bir-biriga uyg'unlashib, garmoniya vujudga keladi. Hatto yuraklaringiz ritmi ham bir xil uradi. Falsafiy tarafdan qaraydigan bo'lsak, biz barchamiz musiqamiz. Men har doim yoshligimdan nima xohlashimni bilganman. O'sha xohishim har narsada menga yordam beradi. Bu bir. Ikkinchisi,
Agar biror muammo tug'ilsa, innovatsion yechimlar topaman. Chunki men muammoga muammo deb qaramayman. Men har bir muammoga go'yo bir dars, hayot menga dars beryapti deb qarayman. Bu darsdan qanday holda o'taman? Bu usulda hal qilamanmi yoki boshqa bir usulda hal qilamanmi? Men mana shu haqda o'ylayman. Muammolarga bitta emas, ikkita, uchta yechim topaman. Shuning uchun muammolar menga xuddi darsdek. Men hamma narsada talabchan odamman, ayniqsa o'zimga nisbatan. Meni perfeksionist deb atashganida avvaliga buni kompliment deb o'yladim, lekin aslida bu kompliment emas. Bu bilan yashash qiyin. Chunki har bir qiladigan ishim a'lo darajada bo'lishi kerak. Atrofdagilardan ham shuni talab qilaman. Bu esa perfeksionizm. Mingta o'ylab keyin kesaman. Lekin shunda ham xato qilaman hayotimda. Busiz iloji yo'q. Inson ekanmiz, hammamiz ham xato qilamiz. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Xatolar bizni tarbiyalaydi. Men hayotni juda yaxshi ko'raman. Har kunimni Xudoga shukr, men kasal emasman. Xudoga shukr ota-onam tirik, Xudoga shukr oilam bor deya shukronalik bilan boshlayman. Onamning onalari, meni buvim har doim aytganlar: "Sen ko'zingni ochdingmi? Ertalab." Ana shu katta davlat. Kompozitor va dirijor Nikolay Rimskiy-Korsakov aytgandi: "Dirijirovание – дело темное." Bu juda mistik professiya. Chunki siz 90-100 odamni kayfiyatini his qilishingiz kerak. Siz ular bilan emotsional aloqada bo'lishingiz kerak. Psixolog bo'lishingiz kerak. Biroz fursat bo'lganligi uchun Gretsiyaga oilaviy dam olishga borgandik. Lekin o'shanda menda operada oxirgi spektakl qolgandi. Shu bilan mavsum tugash kerak edi. Xullas, ertasi kuni spektakl, dush qabul qilgani kirdim. Qo'limni ko'tarishim bilan yelkamdagi kuchli og'riqdan qimirlolmay qoldim. 2 soatdan keyin spektakl. Nima qilishimni bilmay qoldim. Massajchi chaqirtirdik, u ham yordam bermadi. Majbur operaga bordim. Ukol ham qilishdi, foyda bermadi. Lekin ta'kidlashim kerakki, bu hayotimdagi eng qadrli spektakl bo'lgan. Chunki mamna qilib dirijorlik qilganman. Qo'llarimni faqat kista ishlagan. Lekin men partituralarni yoddan bilardim. Muzikantlarga qarab, ular bilan ko'zlarim bilan muloqot qilganman. Kontaktimiz intuitsiya orqali bo'lgan. Bu hayotimdagi eng esda qolarli spektakl bo'lgan. Hozirgi kunda Shell kompaniyasida bosh IT arxitektor bo'lib ishlayman. Jamoamda juda ko'p IT arxitektorlar ishlaydi. Ularning o'z loyihalari bor albatta. Bundan tashqari men kompaniyadagi IT arxitektorlarni hammasi bilan mashg'ulot olib boraman. Ularning 99% erkaklar. Erkaklarda shunday xususiyat bor. Ularni hammasi texnar. ITchilarni boshqarish juda qiyin. Ular odam bilan muloqot qilishga qiynaladi. Ya'ni barcha kommunikativ ko'nikmalari juda past. Biz hamma joyda juda katta texnik o'zgarishlarni tatbiq etamiz. Vazifam shundan iboratki, Shellning ma'lum bir strategiyasi bor. Men shu strategiyani o'z IT yechimlarim orqali loyihani hayotga tatbiq qilishim lozim. Bu biznes strategiyani juda kam xarajat va katta foyda bilan amalga oshirish kerak. Imkon qadar tezroq albatta. Mana shularning barchasi bitta kombinatsiyada. Ham kommunikativ ko'nikmalar, ham texnologiyalarni tushunish katta rol o'ynaydi. Chunki texnologiyalar juda tez rivojlanmoqda. Bizni kompaniyada ishchilarni doimiy ravishda turli treninglarga qatnashishiga majbur qilishadi. Biz bir joyda turib qolmasligimiz, atrofda ro'y berayotgan narsalardan xabardor bo'lishimiz kerak. Hozirgi paytda men Strasburg Filarmoniya orkestrining badiiy rahbari, bosh dirijori va musiqa direktoriman. Bu juda qadimiy kollektiv. Fransiyada bu orkestr bilan Gustav Mahler, Furt Wengler, Otto Klemperer, Richard Strauss kabilar dirijorlik qilgan. Juda mashhur solistlar chalgan bu orkestrda. Tarixi, an'analari buyuk orkestr. Shu kollektivda menimcha eng yosh badiiy rahbar men bo'lganman. Bu orkestr bilan birinchi marta 2014-yilda konsert bergandim. Shu konsertdan keyin bir-birimizni juda yaxshi tushunib ketganmiz. Orkestrimizni Medici TV bilan juda yaxshi kontrakti bor. Bu klassika musiqasida juda mashhur telekanal. Yana Warner kompaniyasi bilan ham kontraktimiz bor. Orkestr bilan har yili bitta CD zapis qilishim kerak. Hozirgi davrni karyeramdagi eng yaxshi davr deb ayta olaman. Chunki bolaligimda boy tarixga, o'zini an'analarga ega orkestrda dirijorlik qilishni orzu qilardim. Mayli, top orkestrlar ro'yxatiga kirmagandir hali. Lekin oliy maqsadim
shu orkestrni dunyoni top orkestrlari safiga qo'shish. Bilasizmi, O'zbekistonda nimani sog'inaman? Odamlarni mehrini, istarasi issiqligini, muomalasini, mehmondo'stligini, qariyalarni hurmat qilishlarini, yosh bolalarni izzat qilishlarini. O'zbekiston haqida o'ylasam, ota-onamni kulib turgan yuzlari ko'z oldimga keladi. Yana ota hovlimiz, issiq non hidi, sap-sariq bo'lib pishgan o'riklarni terayotganlarim, qolaversa hovliga suv sepib supurayotganlarimni eslayman. Menimcha, biz O'zbekistondagi ekologik vaziyat haqida juda jiddiy qayg'urishimiz kerak. Biz bugun e'tibor bermasak, 5-10 yildan keyin O'zbekistonda ekologiya immigratsiyasi boshlanadi. Bolalarimiz yaxshi ekologik muhitda yashashini xohlayman. Ammo hozir ekologiyani saqlab qolishga yetarlicha harakat qilmayapmiz. Har doim O'zbekistonga borsam, hamma oila a'zolarim bilan unumli vaqt o'tkazishga harakat qilaman. Ularga to'yib olay deyman, chunki men uzoqdaman. Doim ularni sog'inib yashayman. Dadam, oyim har konsertim haqida eshitishganda xursand bo'lishadi. Men bilan faxrlanishadi. Lekin uzoq parvozlar sababli tavakkal qilib ularni Yevropaga olib kela olmayman. Toshkentda dirijorlik qilsam, ular albatta meni qo'llab-quvvatlash uchun konsertimga kelishadi. Yoshlarga meni maslahatim, vaqtingizni to'g'ri sarflashni o'rganing. Hamma odamda birinchidan maqsad bo'lishi kerak. Bir maqsadga erishdingmi, oldinga yanada katta maqsad qo'yishing kerak. Bu dunyoda eng muhimi rivojlanishdan to'xtab qolmaslik. Vaqt bu pul, vaqt bu energiya, vaqt bu umuman hayotingiz. Odam har doim yoshidan qat'iy nazar ilm olishdan to'xtamasligi kerak. Hozir 33 yoshdaman. Ko'p narsalarni bilmasligim mumkin, lekin buni to'g'rilashning imkoniyati menda bor. Chunki hech qachon bilim olishdan to'xtamayman. Biz miyani trenirovka qilmasak, rivojlanish bo'lmaydi. Degradatsiya bo'ladi. Ota-onam baribir ham g'animat. Shuning uchun yuragim O'zbekistonda qolgan. Men baribir bir kun O'zbekistonga qaytib kelaman. Yaxshi ko'raman O'zbekistonni. Lekin men ekologiyasi toza bo'lgan O'zbekistonni ko'rishni orzu qilardim.